Assalomu alaykum, hurmatli iProger kuzatuvchilari. Mana bugun sizlar bilan JavaScriptning birinchi darsini boshlaymiz va ushbu darsda biz browser oynasiga qandaydir matn chiqarishni o'rganamiz. Aynan hello world so'zini chiqaramiz. Matn muharririga kiramiz va bu yerda oldindan ochilgan ikkita fayl mavjud. Bu index.html fayli va script.js fayli, ya'ni JavaScript. Darsimizni boshlaymiz. Body tagining orasiga script degan tag ochamiz. Va bu script tagining orasiga biz mana endi yozishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib mana shu ikkala shu tagning orasiga biz hozir JavaScript kodini yozishni boshlaymiz. Demak, birinchi bo'lib biz qayerga murojaat qilayotganimizni yozamiz hozirgi holatda. Bu dokument. Ya'ni aynan shu hujjatga murojaat qilyapmiz biz. Nokta koyamız ve funksiyonun nomini yazamız. Biz qandaydir matn yazmoqchimiz. Demek yazış funksiyasını yazış funksiyasından faydalanamız. Yazış funksiyası write, yani ingliz dilidan yazış degan ma'no. Tarjimasini keltiradi. Hop, bu yerda mana bu funksiya bo'lgani uchun funksiyalar degani keyingi darslarda tushuntirib o'taman. Bu funksiya o'zi nimaligini. Funksiya bo'lgani uchun bu yerda qavslar bo'lishi şart va qavslarning ichida ma'lumot bo'lishi kerak. Qandaydir argumenti, parametri bo'lishi kerak. Xo'p, demak, biz hozir matn yozayotganimiz uchun matnni shunchaki, masalan, hello world deb yozadigan bo'lsak, bu bizga xatolik chiqaradi. Nimaga? Chunki biz hozir oddiy matnni, o'zimiz oddiy matnni kiritayapmiz bunga. Bu JavaScript bu sözlerini tanımaydı, umuman bilmaydı. JavaScript'ın yok narsalar bu. Oddiy sözler bu. Biz oddiy sözlerini yazışımız için, hatalık çıkarmaslık için qo'shtirnoqdan faydalanamız. Demek, kaoslar açamız ve içige qo'shtirnoq açamız bana. Demek, bunda hello world deb yazışımız mümkün. Bana. Demek salom dünya, dünyaga salom şimdi. Hop, endi biz CSS dersini eslesiler, her bir xususiyat ve onu qiymatini yozganimizdan keyin nokta virgül yozishimiz mecburi edi. Bu dasturlaştırlarda ham xuddi shunda. Agar biz bu narsani kiritmasak, shu JavaScript bu qator umuman tugamadi deb o'ylaydi. Aynan biz bunu tugadi bo'ldi. Xatolik bo'lmaydi endi deb deyishimiz uchun biz oxirida, ya'ni kodimiz oxirida shunday nuqta virgul belgisini qo'yib ketishimiz kerak. Xo'p, endi buni saqlaymiz. Va mana oldindan ochilgan shu index.html faylimizni qayta yuklaymiz. Mana bu yerda hello world so'zi aks etdi. Biz bu so'zni oddiy misol uchun span tag orqali yoki p tag orqali yoki shunchaki yozib chiqarmayapmiz. Biz bunu aynan JavaScript dasturlashtiri orqali chiqaryapmiz. Ko'pincha kurslarda, ko'pincha o'zi bu narsalarni o'rgatadigan joylarda hamma narsa o'zi hello worlddan boshlanadi. Bu urf bo'lib qolgan. Mana bu urfdan qolmasdan shu narsani sizlarga birinchi bo'lib o'rgatyapman. Chunki bu eng oddiy narsasi va xal qiziqish uyg'otishi mumkin mana. Biz bu yerga faqat hello world deyishimiz mumkin yoki mana salom dunyo deb xohlagan tilimizda yozishimiz mumkin. Salom dunyo. Endi biz shuni yana bir marta ko'chiramizda va birinchisini oldingi holatida qoldiramiz. Hello world. Demak, endi qayta yükleyedigen bulsak, mana ikkala yozganimiz, ikkalasi ham chiqyapti, lekin ikkalasi ham bir qatorda chiqyapti. Bu narsani alohida chiqarishimiz uchun biz bu yerga nafaqat so'zlar yozishimiz mumkin, balki shu qo'shtirnoq ichida HTML taglarini ham yozib ketishimiz mumkin. Misol uchun bu yerga hozir br tagidan tagini yozaman. Br tagi bu yangi qatorga tushiradigan tag. Mana hozir ko'rsak, mana demak biz bu yerga tag yozsak ham bu narsa ishlayveradi ekan. Endi hozir biz HTML faylining ichiga
skriptni uladik, ya'ni shu so'zlarimizni, kodlarimizni faqat shu HTML kengaytmali faylning ichida yozdik. Endi biz bunu alohida bitta fayldan kiritamiz, ya'ni script.js. Demak, bu yerga oldingi darsda ko'rsatganimdek source atributini ochamiz va URL shu faylni URL'ini kiritamiz. Bu ikkalasi yonma-yon bitta papkada joylashgan, shuning uchun script.js deb yozaman xolos. Va bu kodni shunchaki ko'chirib olaman va bu yerga joylashtiraman. Endi buni orasiga hech narsa yozishimiz shart emas. Mana. Endi sahifamizni qayta yuklaydigan bo'lsak, mana bu narsa hosil bo'ldi. Demak, ikkinchisi o'chib ketdi, chunki bu yerda bitta bir dona yozilgan hello world o'zi yozilgan xolos. Demak, mana bu narsa ishlayapti. Biz ko'pincha darslarda shu yangi faylga, alohida bitta faylga kodlarimizni kiritamiz. Bu qulayroq bo'ladi, osonroq bo'ladi va tushunarliroq bo'ladi. HTML va JavaScript aralashib ketgandan ko'ra bu tushunarliroq bo'ladi. Sizlarga shu darsda tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Oddiygina bir kichkina matncha yoki so'zlar chiqarish xolos edi. Agar biror narsa tushunmagan bo'lsanglar, ya'ni ulashga yoki nima qanday nima haqida gap ketyapti, shunday narsalar tushunmagan bo'lsanglar, albatta menga murojaat qilishinglar mumkin. Men sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Lekin shundoq ham bu juda ham oson narsa va men juda ham sodda qilib tushuntiryapman bu narsani. Sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. YouTube kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. iprogram.uz saytiga ham a'zo bo'ling. Va Telegram kanallarimizga ham a'zo bo'ling. O'z izohlaringizni yozing. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.